Xitoydan akamiz kelgan сокатовский remont bo'yicha bitta fikrini bilamizda endi, брат ni. O'tiravering, o'tiravering bemalol. Uka, yana bir marta ko'rishib qo'yaylik. Assalomu alaykum, boshqatdan charchamang. Servisimizni ishini sifat haqida, diska remontlar sifat haqida bitta ma'lumotni so'rab, bitta so'rab bera oling. Ishni sifati. 你说你跟他说我听不懂，我听不懂。你说我给他们反映，很好的，很好的，太棒了，太棒了。 Zo'r deyapti hammasi. Gap yo'q. Keyin bitta narsa, yoshi nechida chamangizda? Bitta so'rab bering. 啊，我35，30。 30, 35 ekan. Gap yo'q. Rahmat. Yaxshi yetib olinglar. Aka, sog' bo'ling aka, ishlarga rivoj. Mana bu sizga. Сокатовский remont bo'yicha ishlarini bitkazib berdik. Shu hech yo'q xitoychasiga uyindagilarga salom aytib qo'y deyishni ham o'rganamiz shekilli, akalar. Сокодиска larni remont qilib berdik. Go'zal holatda. Bemalol murojaat qila olasizlar.